Zombie Apocalypse. Salut, dost la Cheatbox kanal, jag ska hälsa på grund av videon och jag ska hälsa på grund av att det är Special Fox Gra. Jo, en och en. Man ska ha damals jag har ägat kalams. Akela videon bara släster olden. Barca mammalarımızın esimizden çıkarıp macağın tomaca kılamız. Akala özde bugün emulatörde çıkarışım kerak edi. Bu oyun anca demeri çıkmaganlık üçün şu oyunu oynaşke harakat kılamız. Hoş mene. Asaut bazası gekirdik. Vashi akala vızlom bogan bu. Albatta kanalımız nomi bekirge Cheatbox emas. Aldikmi karambit degan. O ajala vashi. Agar shu vizlom versiyasi kerak bo'lsa, original versiyasi, vizlom versiyasi barchasi video ostida. Albatta silkas. Xo'sh. Ko'rdik. Gulishdan savolamiz. Ne qilib? Oppa. O ajala yo'q. Yordik. Yoraveramiz. Voy, akala, endi o'ldirganda. Bo'ldi. Terroristlar yutdi. Mayli, biz yengildik. Erkalab turishsin akala, erkalab turishsin. Biz yoraveramiz. Xo'sh. Sekinroq. Voy akala. Raund tugashini kutamiz va davom ettiramiz. Mana akala yangi raund boshlandi. Mana aka boshqatdan hammani xarajatni kuflik qilamiz. U akala mana biz o'lja. Mana biz o'lja. Xo'sh. Ana. Hop. Bular nimaga o'lmaydi? Xo'sh. Yedik akala. Biz yedik. U yerda opacha o'tiribdi. Yorib tashiymiz vash. Xo'sh. Bu yoqdan ketamiz. Hop, akala, yaxshi ko'rgan uslubimiz. Opa, yordik. Voy. Hozi bizni o'ldiradi. Opa, akala, yorvar. Pulimot bor ekan. Ketdik. Yorib tashiymiz. Xo'sh, bu yoqdan o'tamiz. Bu yerga kimin man bilan olishmoqchi sanlar ber kelish chiqani qani berga kerak. Yorib yuboraman sanlarni. Hop. Akala yorib tashadik. Va buni shu yerdan chipong. Bo'g'imiz tugab qoldi. Ana akala. Yoraveramiz. Xo'sh, bir dona qoldi. Topish kerak uni ham. Yoraveramiz. Yo'q, bizga nimas miltig'i kerak emas. Ko'ryapsizlar aka. Karambitga yangi skin olganman. Yoraverdik buni. Sanga kim aytdi man bilan o'ynasin deb? Yo'q, bu o'zimizdan. Shu yerdan o'tishyapti. Orqadan boramiz akala, biz birozda kelmaymiz, biz orqadan boramiz. Ana. Yeballaring. Yorib tashladik. Oba.
kim bugun? Bir dona qolgan bo'lish kerak. Pak. Ayoq. Mulloylar hech qayerda yo'q. Bekinib yurishadi-da bular. Hozir bu yerda otishma emas, berkinma chog'i bo'ladi. Hop, akala. Yoraramiz, yoraramiz, yoraramiz. Ana, vachach. Kim zo'r? Biz zo'r albatta. Xo'sh. Yaxshi ko'rgan uslubimiz. Bir kiyib qani bu yoqqa. Vo. Bu ham bo'laveradi. To'xtay, apacha yorib tashlayman seni. Xo'sh, akrazonni to'ldirib olishimiz kerak. Hop. Mavash, mavash, mavash. Ma. Yoraveramiz akala pichoqni. O, akala avayam, avayam. Xo'sh, ketdik. Vale, maqtama miltig'ingni. Ko'rganmiz. Xo'sh. Ichiga yorib kirish uchun bizga voy. Xo'sh, akala birinchi yes, ikkinchi yes, uchinchi ham bor edi. Xo'sh. Nimaga olmaydi bu? Yorvardi-ye. Ketdik. Vo, akala, bunday qilamiz. Hop. Xo'sh. Yorib tashlaymiz. Xanjarni qo'lga olamiz. Yo'q, bu yerda yo'q akala. Bo'ldi, topdik. Biz borguncha o'ldirishmasa bo'ldi. Xo'sh, akala, sakrimiz. Ana, o'zimizga tilab oldik. Endi bu shoptolalar bitta o'zi o'ldirib qo'ymasa bo'lganmi? Buni otmayapti desak, otyapti. Bo'lishi, bo'ldi. Yo'qlar, bronza jiletini qaranglar. Biz ham o'shanaqasidan olamiz. Zo'sh. Xarajatni katta qilib o'ynaymiz biz. Ketdi akala. Kimdir akala. Ya'ni shuna biz. Kimdir? Biz zo'r. Kimdir? Biz zo'r. Bunday qilamizdan. Chupong, chupong degiziramiz. Xo'sh. Ol. Yeah, baby. Yorvardi akala. Uxlab olishimiz kerak albatta. Ketdi. Ayoq, ichkarida otishma bo'lyapti. Ikki donagina qoldi akala. Xo'sh. Yoraveramiz. Moy patsan, hayda. Yoraveramiz. Va bu yerda turgan ekan. Yoravardi-ye. Opacha, men buni olishma. Xo'sh. Mana glushitelini boylab olamiz. Endi foydasi yo'q bularga. Biz bilan olishlariga. Yoraveramiz. Voy akala, avayamda yedi bizni. Xo'sh. Ko'ryapsizlarmi akala? O'tishmaydi dedi.
Natürlich hurad. Bulan o'lgisi ham kelmaydi-da. E bari yana necha? Durrangga rozimiz biz. Xo'sh, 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 xo'sh. Vo akala. Vo akala, vo akala. Oba. Bizni otishyaptimi bu yoqdan? Biz boramiz bu yoqqa. O'tkazamiz akala. Akala. Shu taktikalarni qo'llasanglar bo'ladi. Oba. Yorib tashlaymiz. Qo'rqqa degan joyimiz yo'q. Qo'rqqa degan joyimiz yo'q. 40 ta kel 4 marta o'lib bizakalar. Ye. Qayerdan otdi? Snayperdan otdi. Mana bu yerda turgan ekan. Bo'ldi bizikilarga tamom. Ayoq bir donasi ketdi. Bo'ldi bu ham ketdi akala. Foydasi yo'q. Bo'ldi aka, biz yutqazdik. Keyingi raund bizda g'alabamiz bo'ladi. Ketdi, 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 ketdi. Avtomatni o'ylab olaylik. Avtomatni o'ylab olish kerak. Bo'ldi aka. Yorib olamiz. Xo'sh. Bitta yes akala. Bitta yes. Bitta yes akala. Bitta yes. Hozir buni ham yes qilamiz. Gau. Pichau. Chipang. Traq. Chibidoh. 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 E bo'lmadi akala. Mayli nima ham qilardik. Shu opachaga ishlatmasak kimga ishlatardik. Voy mana bu. Nimaga o'lmaydi bular? Bo'ldi akala, men sabr toqatim tugadi. Xo'sh akala, bugunga yetadi deb o'ylayman. Albatta videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan chatbox bo'ldi. Hammaga xayr, salom. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Todo abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.